O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Oliy Majlisga murojaat nomasi. Ijobiy mana shu Toshkent shahar natijasi natija berayotgani ana shu eksperimentni endi boshqa hududlarda ham joriy etishimiz zarur. Kelgusida mana shu masalani ham juda chuqur deputatlar agar menga o'z fikrlarini aytsalaring, bu og'ir masala, lekin biz shu yo'lga, demokratiya yo'liga joylardagi xalqning eng katta talabi nuqtai nazardan xalqning o'zini fikri birinchi yo'nalish, birinchi talab nuqtai nazarda hammamiz shuni bilishimiz kerak. Kelgusida hokimning ayni vaqtda xalq deputatlari kengashi raisi sifatida faoliyat ko'rsatishga doir tartib bekor qilinishi lozim.